bugungi darsimizda bosh miya po'stlog'i ha haqida gaplashamiz bosh miya po'stlog'i kulrang moddadan iborat bo'lib u oq moddani ustidan qamrab turadi bosh miya po'stlog'i markaziy nerv sistemasining yuqori va oliy faoliyatiga javob beradi odamning xulqi idroki fikrlashi ongi va barcha ruhiy xususiyatlari oliy nerv faoliyati bo'lib u bosh miya yarim sharlari va ularni po'stlog'ida joylashgan markazlarni normal funksiyasiga bog'liqdir shunday qilib doskamizda bosh miyaning ya'ni bosh miya yarim sharining tasviri keltirilgan va biz unga chap tarafdan qarab turamiz hamda ushbu tasvirda ko'rishingiz mumkin bo'lganidek bu yerda bosh miya yarim shari ya'ni chap yarim shari miyacha hamda miya ustini tasvirlangan <laughs> hamda ushbu bosh miya yarim sharlarida <laughs> juda ham ko'p burmalarni ko'rishingiz mumkin va mening talabalik davrimda mening ustozim ushbu bosh miya yarim sharidagi burmalarni makaronlarga o'xshatar edilar va dars jarayonida makaron zavodingizni ishlating fikrlang deb bizga aytar edilar demak yuqorida aytib o'tganimizdek bosh miya yarim sharlarida juda ko'p burmalar joylashgan va ushbu burmalarning lotincha nomi girusdir va keling ushbu uh, girus nomini doskamizga yozib qo'yamiz hamda ushbu burmalarni o'rtasida turli xil botiqliklarni ko'rishingiz mumkin va bu botiqliklarni biz egatlar deb nomlaymiz va bu egatlarning lotincha nomi sulkus va bir dona egatning nomi esa sulsi deb nomlanadi bundan tashqari chuqurroq bo'lgan botiqliklar ham mavjud ya'ni bu yerda peshona hamda chakka bo'lagining o'rtasida mana bu chuqurroq qora chiziqni ko'ryapmiz va bu endi egat emas balki bu tirqishdir va bu tirqishning lotincha nomi fissura demak ushbu tasvirda ko'rib turganingizdek bosh miya yarim shari ya'ni bosh miyaning chap yarim shari to'rtta bo'lakka bo'lingan ya'ni u kalla suyaklariga mos ravishda to'rtta bo'lakka bo'lingan va birinchi bo'lak bu peshona suyagiga to'g'ri keladi va havo rang bilan belgilangan va bu bo'lakning nomi peshona bo'lagi yoki lotincha ushbu bo'lakning nomi frontal bo'lak deb nomlanadi navbatdagi bo'lak bu peshona bo'lagining orqa qismida hamda kalla suyagining tepa qismiga to'g'ri keluvchi tepa bo'lagi va bu bo'lakning lotincha nomi parital bo'lakdir navbatdagi bo'lak bu tepa bo'lagidan orqa qismda joylashgan va ensa suyagi sohasiga to'g'ri keluvchi ensa bo'lagidir va ushbu bo'lakning lotincha nomi aksipital bo'lak hamda so'nggi bo'lagimiz bu tepa hamda peshona bo'laklarining yon qismida joylashgan va peshona bo'lagidan yuqorida aytib o'tgan tirqish bilan ajralgan chakka bo'lagi va keling bu yerga ushbu chakka bo'lagini yozib qo'yamiz va chakka bo'lagining lotincha nomi temporal bo'lakdir xuddi shunday qarama qarshi tarafdagi o'ng yarim shar ham xuddi shunday simmetrik bo'laklarga ega va u yerda ham peshona tepa insa va chakka bo'laklari farqlanadi yuqorida aytib o'tganimizdek bosh miya po'stlog'i organizmda boshqaruv vazifasini bajaradi va u kelayotgan ma'lumotlarni qabul qiladi qayta ishlaydi va ushbu signalga javob beradi va xotirasida saqlaydi va biz bosh miyaning barcha funksiyalarini videolarimiz davomida birma bir muhokama qilib boramiz lekin bugun bosh miya po'stlog'idagi sezgi va harakat markazlari hamda ular joylashgan zonalarni ko'rib chiqamiz shu o'rinda bir qiziq ma'lumot ya'ni bir tomondan olingan ya'ni bir tomondagi sezgi retseptorlaridan olingan ma'lumot miyani qarama qarshi tarafidagi yarim sharga yetib boradi va u yerdagi markaz orqali qabul qilinadi va bunga misol qilib ko'ruv analizatoridan qabul qilingan ma'lumotni olishimiz mumkin ya'ni biz ko'zlarimiz orqali qabul qilgan ma'lumotimizni qarama qarshi tarafdagi ya'ni bosh miya yarim sharning qarama qarshi tarafdagi markazlar qabul qiladi va yanada aniqroq aytadigan bo'lsak ko'ruv markazi ensa sohasida joylashgan bo'ladi ko'ruv analizatordan tashqari tanadan olingan ma'lumot ya'ni samata sezgi ma'lumotlari va samata sezgiga vibratsiya og'riq harorat mushaklardagi pror retseptorlar kiradi va ushbu retseptorlardan olingan ma'lumot ham miya yarim sharlarining qarama qarshi tomonida ya'ni mana bu yerni o'ng taraf deb oladigan bo'lsak a, ma'lumot chap yarim sharlar orqali qabul qilinadi samata sezgini uh, markazi esa uh, aniqroq aytadigan bo'lsak orqa markaziy pushtada ya'ni uh, girus pos joylashgan bo'ladi va yuqorida aytib o'tgan aynan uh, ko'ruv nervidan kelayotgan ma'lumotlar hamda uh, samata sezgi ma'lumotlari qarama qarshi tarafda qabul qilinadi va qolgan uh, barcha sezgi analizatorlardan kelayotgan ma'lumotlar esa aynan mana shu tarafda ya'ni mana shu yarim sharda qabul qilinadi va bunga misol qilib eshituv uh, analizatordan kelayotgan signallarni olishimiz mumkin ya'ni tasavvur qiling qandaydir uh, tashqari tarafda musiqa uh, yangrayapti va siz uh, o'ng qulog'ingiz orqali ushbu uh, musiqani eshitdingiz va ushbu o'ng quloq orqali qabul qilingan ma'lumot miyani o'ng yarim shari orqali qabul qilinadi va uh, eshituv markazi aynan chakka sohasining uh, markaziy uh, egatida ya'ni markaziy uh, bo'lagida joylashgan demak uh, ko'ruv va samatasezgi analizatorlardan boshqa barcha analizatorlardan kelayotgan ma'lumot miyaning ikkala yarim shari orqali qabul qilinadi demak biz uh, sezgilar bilan qisqacha tanishib oldik endi keling bosh miya yarim sharining uh, harakat funksiyasiga to'xtalib o'tsak demak harakat markazi uh, bosh miya po'stlog'ining oldingi markaziy pushtasida joylashgan ya'ni uh, girus joylashgan va bu yerda hosil bo'lgan impuls pastga qarab yo'nalayotganda ya'ni uzunchoq miyada uh, kesishma hosil qiladi ya'ni miyaning chap yarim sharidan kelayotgan ma'lumot o'ng tarafga o'tadi va shu sababli miyaning chap yarim shari tananing o'ng tarafida joylashgan mushaklarni boshqaradi miyaning o'ng tarafida joylashgan harakat markazi esa miyaning chap tarafidagi ya'ni uh, piramida sohasidagi kesishma bo'lganligi sababli qarama qarshi yarim sharlar uh, tanani qarama qarshi tarafini boshqarishda ishtirok etadi va bu holat klinik ahamiyatga ega ya'ni ushbu insonlarda agarda bosh miya o'tkir qon aylanishi ro'y beradigan bo'lsa ya'ni miyani o'ng yarim sharida o'tkir bosh miya qon aylanishi buzilsa bunda tanani chap tarafida joylashgan mushaklar ishlamay qoladi va bu holatni bilsak biz ushbu o'tkir bosh miya qon aylanishiga aniq tashxis qo'ya olamiz demak yuqorida aytib o'tilgan harakat hamda sezgi funksiyalari bosh miyaning asosiy ya'ni birlamchi vazifasiga kiradi va keling ularni doskamizga yozib qo'yamiz ya'ni bunday deb nomlanishdan asosiy sabab harakat va sezgi markazlari nafaqat insonlarda balki hayvonlarda ham mavjud va shu sababli ushbu faoliyat yoki ushbu funksiya birlamchi funksiya deb nomlanadi bundan tashqari bosh miya po'stlog'ining yana bir vazifasi mavjud ya'ni bu assotsiativ vazifadir va keling uni ham doskamizga yozib qo'yamiz demak assotsiativ vazifa nima assotsiativ vazifa bu bir necha analizatorlardan kelayotgan ma'lumotni kompleks tarzda qabul qilish ularni ishlash va bosh miyaning yarim sharlarni bo'laklarini o'rtasida o'zaro aloqani mavjud bo'lishi ya'ni bir vaqtni o'zida siz ko'rish analizatoridan shu bilan birga tana muvozanati analizatoridan va tana mushaklarini holati to'g'risidagi analizatordan ma'lumotlarni qabul qilasiz va miyada ushbu kelayotgan ma'lumotlar o'zaro bir biri -bir bilan bog'lanadi va tananing holati to'g'risida kompleks tushunchaga ega bo'linadi bundan tashqari bosh miya po'stlog'i ong faoliyatida tafakkur hamda insonni xarakteri hamda odatlari shakllanishida ishtirok etadi va shu bilan birga ma'lumotlarni o'zlashtirishda ham aynan bosh miya po'stlog'i ishtirok etadi miya yarim sharlarining ikki qismida ya'ni chap yarim sharlarda hamda o'ng yarim sharlarda turli xil uh, assotsiativ markazlar joylashgan bo'ladi va bunga misol tariqasida til o'rganish yoki til markazini oladigan bo'lsak bunda til markazi bosh miyaning chap uh, yarim sharida joylashsa uh, e'tibor markazi uh, bosh miya yarim sharining o'ng markazida joylashadi ya'ni uh, assotsiativ turli xil assotsiativ funksiyalarga miyaning turli xil uh, yarim sharlari javob beradi shunday qilib bugungi darsimizda biz qisqacha bosh miya po'stlog'i hamda bosh miya po'stlog'ining birlamchi hamda assotsiativ funksiyasi haqida gaplashib oldik keyingi videolarimizda mavzuga yanada chuqurlashamiz hamda bosh miyadagi markazlar ularni o'zaro bir biri bilan qanday aloqada bo'lishi va mujassamlikda ishlashi haqida gaplashamiz bizni kuzatib borishda davom eting